Hop, bugun sizlar bilan konstruktor funksiya yasashni ko'rib o'tamiz. Konstruktor funksiya ham oddiy funksiya, faqat katta harflar bilan yoziladi. Misol uchun function, user va bunga bitta parametr kelsin, name. Konstruktor funksiya new bilan chaqirilganda avtomatik o'zi obyekt yaratadi va mana bu this ga bog'laydi uni. Demak, this.name qilib ishlatishimiz mumkin. Xo'p, demak biz bitta user yasab beradigan konstruktor funksiya yasadik, yozdik. Endi kelinglar uni ishlatib ko'ramiz. New konstanta user 1 new bilan chaqiriladi. User, demak biz bunga argument qilib islomni berib yuboraylik. Konsolga buni ko'raylik. Demak, bizga obyekt yasab qaytarib berdi. Parametr argument bermasligi ham mumkin. Unda baribir obyekt yaratiladi, faqat undefined qaytaradi. Qauslar qo'ymasligi ham mumkin. Unda ham baribir obyekt yaratiladi va undefined qiymat beriladi. Hop, yana konstruktor funksiyani ichida obyektning metodlarini ham yozish mumkin. Misol uchun, this.say degan bitta nima yasab ko'ramiz. Metod yasab ko'ramiz. Hop, this bilan yasaladi bu ham. Function qo'yiladi, qavs ochiladi. Konsolga salom va dollar skobka this.name. Hop, endi yaratilgan obyektimiz orqali metodni ishlatib ko'ramiz. Rezultat ko'ramiz. Demak, mana ochib ko'radigan bo'lsak, demak, metod ham yaratish mumkin ekan konstruktor funksiyalar orqali. Hop, bo'ldi. Demak, shu konstruktor funksiyalar katta harflarda yoziladi. New bilan chaqiriladi, avtomatik o'zi obyekt yaratiladi. New bilan chaqirilganda keyin this ga bog'lab qo'yiladi. O'sha this.name bilan obyektni ichidagi valuelarni berishimiz mumkin.